Balanlagi 5 kemamniki faskalari ham bor. Agar video olib bersa agar shoflar chiroyli chiqadi. Faskalari bor. Pechatlari, yozuvlari bilan ko'rib tursangiz agar. Endi razmer bilan tanishtiraman. Aka, eron g'ishtimizni balanlagi 5.5, uzunasi 20. Fasadlarga, domlarga, hovlilarga ishlatishadi. Mana shunaqa termos bo'ladi, bular teshikchali bo'ladi. Rangi har xilidan bu. Tursangiz kombinatsiya deydi, mix deymiz-da. Mana shu bitta g'ishtga 2 xil rang. Mana shu masalan buni ham olsangiz agar, bunga ham 2 xil rang. Qora bilan qizil aralashtirilgan. Bular ham o'sha yana bitta rangga kiradi. Xuddi shunday mana shularda mana shunaqa kombinirli ranglarimiz ko'rib turasiz, har qaysi g'ishtlarimizga bor. Shuchoqlari kelganda tayyor o'g'ullar. Tayyor o'g'ullar. Ko'pchilik aka donaga nech pul tushadi deydi. Hozir donaga razmeri bilan tushuntirib o'taman aka. Qarang, o'nligimiz bor peregorodka uchun. O'nga 360 bo'ladi. Aka, mangal letni kuxnaga qozonlar tagiga qo'yadigan. Bular komplektga kiradi aka, komplektiga. Xo'p, mana bu eshikchalarimiz tagida mana bu pardon bo'ladi va kul oladigan. Ha, kul oladigan. Ey, mana bunaqa setkasi bo'ladi. Uchta narsa. Bularning rangi o'zgarmaydi. Nimagaki ichiga pigment yo'q. O'zini tabiiy rangi aka. Bir xilda, bir xil turadi. Ha. Bularni ham garantiyasi aka, veshni. Bular arkalarga teradigan, ana o'choq qozonlarga. Mangallarga. Ha, arkasini terishga buni xuddi mana qanaqa nimasi bor, primoylari bor. Ha, to'r burchak holadagi nimasi. Agni porni qishamiz, bu to'r burchak joylariga teriladi. Ablisovkani optim joyiga kelganmiz-da, do'stlar. Bu yerda 20 xilidan ranglarni 50 xilidan bor ekan, do'stlar. Har xil mana bunaqa ham fasondagi dekorativ g'ishlar ham bor ekan. Xudo xolasa mana shu videomizga batafsil Ablisovka g'ishlar İmamınakı Lego kışlarını, hamasını, narxlarını yortib beramiz, xudo xolasa. Bundan tashqari mana, İmamınakı İron kışları ham bor ekan, do'stlar. Videonu o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rsalang, batafsil ma'lumotni berib o'tamiz. I dastavka xizmatlari qayer bo'lib, hamasini batafsil aytib o'tib ketamiz. Manzilda sразу aytib o'tamiz. 77-chi mana shu yerda joylashgan do'stlar. Orientirda aytsak, supermarket Chilston. Chilston ro'parasida mana shu ajoyib ko'rinishdagi Ablisovka do'konimiz bo'ladi. Mana shu yerda ham kelishlaringizga mana bunaqa nimalarga ko'zingiz tushadi. Xudo xolasa hamma narxlarni yoritib beramiz. Kanalga yangi bo'lsalaringiz bitta like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. G'ish teraman degan qom qandosh akokalaringizga podrisa tugmasini bosib jo'natib qo'yamiz. Boshladik. Do'stlar, mana hozir ofisga kirib oldik. Bu yerda faqat sotuv jarayoni bo'ladi. Skeletlari boshqa joyda. Xohlagan abyomdagi Ablisovka g'ishlarini, xudo xolasa dastavka xizmatlarini ham batafsil bilib olamiz. Buning uchun biz Mo'ynakadan batafsil ma'lumotni olib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Mo'ynaka, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshimi, aka? Yaxshi, xudo shukr. Aka, obunachilar bilan salomlashib qo'ysak. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bu kishining muxlislari, podpischiklari. Mana akamiz bugun bizlar bilan bir tashrif buyurdilar, bizlarni ofisga. Mana shu g'ishlarni 2024 yildagi narxlari bilan tanishtirish maqsadiga. Aka, bo'lmasa bir boshidan boshlab ketaveraylik, g'ishlarni. Ha, keling aka, mana shu yerdan xohlasangiz joyingizdan. Xo'p, obunachilarga bitta narsani aytib o'taylik. Aka, bizlarga xo'p, Ablisovka turi juda ko'p. O'zimizni Samarqand, O'zbekistonniki, Erondan fasad g'ishlarimiz, Turkmaniston g'ishlari, Rossiya g'ishlari, fasadni plitkalarimiz, agnoporni g'ishlarimiz, gazobloklarimiz. Bizlarga hammasidan bor. Xudo xolasa bularni hozir hammasi haqida to'liq ma'lumot beramiz, narxlari haqida. Shu videoni oxirigacha shu obunachilaringiz ko'rsa agar, hamma ma'lumotga ega bo'ladi. Bo'lmasa g'ishlardan boshlaydigan bo'lsangiz, aka, mana shu gipropresovni g'ishlarimiz bu. Bular ha? Ha, bular ham gipropresovni g'ishlarimiz. Bularni fasadlarga, domlarga, hovlilarga ishlatishadi. Mana shunaqa termos bo'ladi, bular teshikchali bo'ladi. Rangi har xilidan bor. Bular preslangan g'ishlarimiz, razmeri 9×12×25, ya'ni paltara, xalq tiliga aytadigan bo'lsak, bu paltara razmer. Bugungi kundagi narxi donasi 4000 so'm aka. 4000 so'm, ha? 1 kvadratiga 40 ta ketadi bundan. Donaga rangiga farq qilmaydi, donasi 4000 dan. Aka, Uz savdo obzor kanalidan, masalan, bizning kanaldan telefon qilsa, xudo xolasa realni kelishtiradigan narxlar bo'ladi. Narxlar, agar abyomlar katta bo'lsa, chiroyli qilib beramiz narxlarni. Xudo xolasa. Aka, video boshiga aytdik, 20 xildan 50 xil ranggacha bor dedik. Endi sizdan bizlar ma'lumotni olmay, men videoga shuni aytib qo'ydim. Haqiqatan ham shuncha nimalar bormi? Bor, bor aka, mana ko'rsangiz agar, mana bular однотонный ranglarimizda. Mana shu rangning o'zi kamida bir 20 xil mana shunaqa nima turibdi-da. 20 xil. Undan tashqari kombinatsiyali ranglarimiz ham bor. Masalan, mana shunga ikkita rang.
ham ochroq rangda ham i qoraroq buni ko'rib tursangiz kombinatsiya deydi mix deymizda ha mix mana shu bitta g'ishga ikki xil rang mana shu masalan buni ham olsangiz agar bunga ham ikki xil rang qora bilan qizil aralashtirilgan bular ham o'sha yana bitta rangga kiradi xuddi shunday mana shularda mana shunaqa kombinirovan ranglarimiz ko'rib turasiz har qaysi g'ishlarimizga bor shuning uchun bizlar buni rangi unaqa muammo emas qanaqa rang deysiz agar o'zimizga borini beramiz bo'lmasa agar qanaqadir proyektlari bo'lsa o'sha rangga ham moslashtirib chiqarib beraveramiz aka. Tushunarli. Aka bu o'zi Lego g'ishimiz bo'ladi, to'g'rimi aka? Aha. Bunimizning o'zi bir donasi qanchaga tushyapti? Lego g'ishlarimiz aka hozirgi kundagi narxi donasi 4000 so'm. Donasi 4000 so'm mana shu mana do'sta. 4000 so'm. Aka keyin yana bitta savol, bu misol rangiga narxi farq qiladimi? Yo'q, bularning ham rangi bir xil, narxi bir xil. To'g'ri, rangiga farq qilmaydi. Bular hammasi donasi 4000 so'm qanaqa rang tanlansa o'sha rangni beraveramiz. Beraverasiz. Ha. Buni ham hozir ko'pchilik mana shu lego g'ishlarimizni ko'pchilik asosan letni kuchni barbeku, mangal o'choq qo'y yozgi oshxonalar qo'yapti-yu, shunga hozir juda xado ketyapti, chunki juda ham chiroyli chiqyapti. Nimagaki mana bular faskasi yo'q ko'rib tursangiz agar bularni rastor bilan teradan shof bo'ladi bunda. Shof bo'ladi. Ha, lekin mana bu lego g'ishlarimizni o'zini faskasi bor. Ana traventin toshlarni atrofini qilib faska chiqaradi-ku. Buni ham o'zi tayyor faskasi bor. Bu bez rastor teriladi, kleyga teriladi. Mana shu dumaloq joyiga kley qo'yib chiqishsa agar shunday ustiga o'tiradi, qimirlamaydi. Keyin ha, baqvat bo'lish uchun ichiga ustollarimiz boyagi nimani ham zalivat qilishadi. Beton. Ha, beton rastor zalivat qilsa ham bo'ladi. Keyin aka yana bitta narsa, mana shu lego g'ishlarimiz hozirgi kunda mana bu zaborlar qilyapti-ku. Zabor. Ha, hovlarga zaborlar qilyapti, o'rtasiga tumma qilishadi. Ana shu tummalarga juda ham chiroyli chiqadi, baqvat chiqadi, to'rburchak tumba qilib, oralarini setka boshqa nima qilayotganlar, ana shu uchun bu g'ishlarimiz ham shu tummalarga ishlatsa juda ham chiroyli. Ha, tummalarga ham bo'ladi, ha? Ha, aka bo'ladi. Fasadga ham, tumbaga ham, любой narsaga ishlab ishlatsa bo'ladi. Qayerga litsovoy g'ish terish kerak bo'lsa, ana shu tersa bo'ladi bunlar ham. Aka, keyin mana ulimiz ham qandaydir nimaga zaborlarga bo'ladimi? Ha, aka bular Rossiyadan kelgan Bavarskiy kladka deydi. O'zi Rossiyaga yurgan akaxonlar g'ish teradigan kladchiklarimiz bo'ladi. Ko'ryapsizmi, og'zini chisti pishgan keramika g'ishlar, bular Rossiyadan keladi. Tak, buni razmeri 250 ga, tak, 250 ga 65 ga 85 yevro deydi buni. Bir kvadratiga buni ham 52 dan 54tagacha ketadi shofiga qarab qalin yupqaligiga. Bularning hozirgi kundagi bir donasi 7500 so'm. 7500 so'm? Donasi ha, bular naliciga o'zimizga 7500. Rossiyadan kelgan Bavarskiy g'ishlarimiz bular. Tushunarli. A bularimiz? Bular aka mana shu g'ishlarimiz, mana bu katta g'ishlarimizni maydasi. Maydasi ha, 6.5lik. Tak, balandligi 6.5, 25 ga 12 standart g'ishimizga kiradi. Kvadratiga 60 ta dona ketadi. 60 ta. Aka, bunimiz narxi qanday bo'ladi? Bu donasi hozirgi kunda 3.5 ming so'm aka. 3.5 ming so'm ha, mana shu. Bir donasi 3.5 ming so'm. Shunday aka. Tushunarli. Bu yerda har xil mana bunaqalari ham bor ekan, ha? Aka, bu Aeron texnologiyasiga o'zimiz ishlab chiqarayotgan g'ishlar. Hozir o'zingiz bilsangiz agar Samarqandga asosiy fasadlarga Aeron g'ishlar teriladi, ha. Shuni polni o'zimiz texnologiyasini olib kirganmiz. O'zimiz stanoklarini olib kirib, seriyalarini qilib, polni o'zimiz chiqaryapmiz. Aka, Aerondan bizni afzalligi bizaniki qalinligi 3 cm. 3 cm. Ha, Aeronniki 2 cm, afzalniki 3 cm. Balandligi 5, keyin mana bunaqa faskalari ham bor. Agar video olib bersa agar, shoflar chiroyli chiqadi. Faskalari bor. Keyin bitta narsa bu, tak, razmerini to'liq aytaman. Balandligi 5, uzunligi 22. 22. 5 ga 22, endi 3 cm bir kvadratimizga bunga ham shu 84 ta ketadi. 83-84 ta ketadi. Hozirgi kundagi narxi aka buni donasi 1400 so'm. 1400. 1400 so'm. Xo'p, yana bitta nima aytsak agar, bunga ustollarga bitta zo'r nimasiki ishlov berilmaydi aka. Razmerlari tayyor, ha. O'zimizni ba'zi g'ishlar yonboshlari qirilib ishlov beradi, lekin bunga berilmaydi. Tayyor razmerda, faqat teradi ustol. Ha, buni olib borasiz, faqat ustolaringiz o'zi terib, chiroyli qilib beradi. Hamma joyini changitib, kesib nima qilib o'tirmaydi-da. Ha, tayyor. Shuni keyin mana bunaqa qizil rangi ham bor aka mana. Endi ko'pchilik aytishadiki, deraza atroflarini oldin qanaqa rang qilsak bo'ladi deganlarga qizil rangidan. Qizil rangi. Ha, yon deraza atroflarini yoniga mana qizil rangidan qilsa agar, buni hozirgi kundagi narxi 2400 so'm donasi. 2400 so'm. Ha. Aka, shu yerda siz aytib o'tdinglar, aka, bu yerda mana bunaqa g'ishlardan ham bor ekan, aka. Ha, bu aka o'zimizni Samarqand keramika pishgan g'ishimiz. Pishgan g'ish, ha, bu pishgan g'ish. Ya'ni hozir aytib o'tganimdek, buni razmeri ana shu keramika g'ishimizning razmeri sal har xil bo'ladi. Uzunligi faqat. Uzunligi. Balandligi 5, eni 5, uzunligi 23, 23.5 chiqadi.
Bunu özümüzde ustola bıradı. Ogandan ki işlev beriladı. Bunu iki yon boşa kırıladı. 22 razmer koyuladı. Ki iki yon boşa kırılgandan ki işlev berilgandan ki keyin terişini boşlaydı. Keyin terişini boşlaydı. Bugün, bugünkü kundaki narxi aka bunu donası 1200 so'm. 1200 so'm. 1200 so'm. Xo'p, 1 kvadratiga 85 ta ketadi. Hozirgi kundagi kvadratga hisoblaydigan bo'lsangiz, kvadratda 105000 so'm tushadi. Dastavkasi lekin alohida bo'ladi, chunki aytib o'tay, ko'p bizlarni mana shu sizni ham mo'sh ana muxlislaringiz, podpischiklaringiz boshqa davlatdan ko'rayotgan bo'lsa, agar o'zlari lekin qanaqadir Samarqand tumanidan yo Samarqand viloyati yo boshqa viloyatlardan bo'lsa, ularga bitta shu narsadan eslatib o'tishimiz kerakki, bularning dastavkasi alohida bo'ladi. Bular chunki hammasi o'z optim narxi, zavod narxiga bular. Bizlar texnika topib yuklab beramiz, yuklab berish mashinalarni boshqa viloyatlardan bo'lsa topib beramiz, faqat shofir bilan kelishib olib ketadilar. Kelishib olib ketadi. Ha, lekin nimalari dastavkalari alohida bo'ladi. Bizlar yuklab berib, hammasini chiroyli qilib mashinalarni topib beramiz aka. Aka, biz o'zi Samarqand shahriga, misol Samarqand shahridan agar sizga zayafka bersa, misol keng 10 mingta g'ish olaman deb misol zayafka bersa, dastavkasi qanday bo'ladi? Farqi yo'q, dastavkasi alohida bo'ladi. Alohida bo'ladi. Alohida, ha. Tushunarli. Buni yana bitta razmeri bor aka, 6 lik. Ko'pchilik uylar masalan 2 etajlik balandroq bo'lsa agar, boyagining razmeri 5 lik edi, bu 6 lik. 6 ga 23 bu ham. 6 ga 5 23 faqat balandligi nima? Bugungi kundagi narxi 1400 so'm. Kvadratiga buni 75 ta ketadi, kvadrati buni ham 105 mingga tushadi. Ikkov bir xil narxi kvadratga hisoblasangiz. Kvadratga ham, donaga ham hisoblasangiz. Ha, donaga lekin bu qimmatroq turadi. Donaga 1400 so'm, nimaga kvadratiga 75 ta ketadi? A, 5ligimiz 85 ta ketadi. Ha, tushunarli. Undan tashqari aka, mana manaqa yana eron g'ishlarimiz bor. Buni bizlar o'zimiz erondan olib kelamiz, ha, vagonlarga tashlaymiz buni. Orqalariga manaqa pechatlari, yozuvlari bilan ko'rib tursangiz agar. Endi razmeri bilan tanishtiraman aka, eron g'ishtimizni balandligi 5.5, uzunasi 20. 5ga 20. 5.5ga. Balandligi 5.5, uzunasi 20, eni 2 cm buni. 2 cm qalinligi. Lekin fasadga juda ham chiroyli chiqadi, rangi juda ham tiniq chiqadi. Chunki Samarqandga e'tibor bersangiz, agar o'zi hamma cheriz ajin uylar shu eron g'ishti bilan terilgan. Eron g'ishti. Ha, hozir endi viloyatlarga ham juda ko'p olib ketyapti. Buxoro, Navoiy, Asnoviy Vodiy tomonlar eron g'ishtlarimizni juda ko'p ustalar teryapti. Buni hozirgi kundagi aka narxi 1450 so'm donasi. 1450. Ha. 1 kvadratga 85 ta ketadi, 1 kvadratda 124 mingga tushyapti g'ishni o'zi. 124 ming. Xo'p, aka, eron g'ishlarimiz anaqa korobkalarga bo'ladi, korobkalarga keladi. Bu bir korobkasiga 60 ta dona bo'ladi. 60 dona. Ha. Keyin aka buni o'zini eshik derazalarini oldiga anaqa uglovoy atkoslarga teradigan mana shunaqa tayyor ugullarimiz bor aka. Bular endi donasi 3400 so'm hozirgi kunda. 1 metrga 18 ta uglimizdan ketadi. Buni endi pagonometrga hisoblanadi. 1 metrga 18 ta ketadi. Tushunarli aka. Bunimiz narxi qanday bo'lyapti? Bu 3400 so'm o'z donasi. 3400 so'm. Ha. Tushunarli. Aka, bu ham shunaqa korobkada bo'ladi. Aka, bir korobkasiga 40 ta bo'ladi. 40 ta bo'ladi. Buniki 60 ta deysiz. Bu primoy 60 ta. Nimasi uglarimiz esa korobkasiga 40 ta. Bular akkuratni keladi. Mana shunaqa har bir riyadiga qog'oz qo'yilgan bo'ladi. G'ishlar juda mustahkam baqot, fasadga juda ham chiroyli chiqadi. Garantiyasi aka umrbod bularni, chunki bular hammasi pishgan kalonli narsalar. Tushunarli. Aka, misol mana tegdiradigan joylarga boyagidek tomlari sal chiqmagan joylar bo'lishi mumkin-da, misol. I pramoy devolda o'ziga misol shu eron g'ishlardan tersa qancha kafolat berasiz sizlar? Aka, buni g'ishni o'ziga 100 yildan ko'p kafolati. 100 yildan. Ha, ha, faqat orqasini bitta ustolar orqasini yaxshilab svyazka berish kerak. Ko'p joylarga eski murodlarni oldiga terishadi. O'sha terayotgan paytda ustolarimizdan bitta nima e'tiborga olishlarini so'raymiz. Anker qoqib, anker mixlar qoqib devorga kensin bilan setka qilishadi. Baqot bo'lish uchun. Buni orqasi baribir rasvor zalivat bo'ladi-da keyinchalik. Rasvor zalivat bo'lganda o'sha boyagi o'sha setka mixlar ushlaydi bir-birini. Agar orqadagi devor tushib ketmasa bu turaveradi aka, beshni. Beshni so. 100 yildan ziyod garantiya bor deyapti endi. Bitta odam misol 100 yil yashaydi, endi xudo bergan umri. Shunday, ya. Aka, endi bu tarafta dekorativni bu plitka deyiladimi, nima deyiladi aka? Aka, hozir plitkadan o'tishdan oldin yana birikta g'ishlar haqida ma'lumot beraylik, keyin plitkaga o'tamiz. Qarang, yana hozir Turkmanistondan olib kelayotgan mana shunday keramika g'ishlarimiz bor aka. Bular, bular ham fasadga tersangiz bo'ladi, letni kuxniya, o'choq, qozon, mangal. Buni ham o'sha qanaqa g'ish terish kerak bo'lgan joylarga tersa bo'ladi, litsevoy tomoniga. Litsevoy. Bular keramika pishgan g'ish. Aka, bularni hozir xususiyati haqida gapirib o'taman. Xo'p, razmeridan birinchi boshlaydigan bo'lsak, balandligi buni ham 6.5, 25. 25 uzunligi. I eni 12 cm, ya'ni standart g'ishtimizga kiradi. Bu ham 1 kvadratga 52 tadan 54 tagacha ketadi. Ketadi. Aka, buni bitta yana plus tomonini aytaman. Buni ichiga hech qanaqa kraskasi yo'q, o'zini tabiiy rangi.
Tabii. Sarık tuproq, mana ikincisi mamlaqa qizil bo'ladi. Sarı va qizil tuproqlardan qilingan g'ishlar aka. Standart. Rangi nimagaki ichiga pigment yo'q deyapman. Bilsangiz O'zbekiston bizlarga hali yoz paytlariga quyosh juda ham kuchli bo'ladi. Ko'p narsalar rangini olib qo'yadi fasadda turganda. Bularning rangi o'zgarmaydi. Nimagaki ichiga pigment yo'q, o'zini tabiiy rangi aka. Bir xilda, bir xil turadi. Ha. Bularni ham garantiyasi aka veshni. Bular aka agar katta partiyaga oladigan bo'lsa, obunachilari telefon qilsa agar viloyatlarga, furalarga yuboramiz buni. Paddonga bo'ladi bu. Bu bir paddonga 420 ta dona bo'ladi. 420. Aha. Buni ham 1 kvadratiga 52 tadan 54 tagacha ketadi shofiga qarab. Aka dastavkasini aytyapsiz, misol o'zlari kelib olib ketadi deyapsiz-da. Agar katta zdaniyalar bo'lsa, misol sizga zayf kelib bersa, dastavkani ichiga qilib bera olasizmi? Yo, aka aytayapman-ku, bizlar bunga bu bular chetdan keladi bizlarga. Bu kelgandan keyin biz o'zimiz tushiramiz, skladlarimizga taxlaymiz. Taxlab bo'lgandan keyin qayerdan zayfga bo'lmasa farqi yo'q. Biz mashin topib yuklab beramiz, faqat dastavkasi alohida bo'ladi. Alohida bo'ladi. Agar ana u straytsel akalarimiz, domchi akalarimiz bo'lsa, katta obyomlar bo'lsa, ular bilan alohida yana kelishamiz. Peristeniga ham boyaga plastikiga ham farqi yo'q. To'lov usulini bo'y bo'ladi, faqat o'sha katta obyektlarning nimasini qay kelishib olamiz. Aka, endi bu tarafta og' g'ishlar ham bor ekan, ha? Endi bu agnoporni g'ishimiz aka. Ha, agnoporni. Ha, agnoporni g'ish. Bu arkalarga spetsialni mana bunaqa uchburchak bo'ladi. Ha, uchburchak. Bular arkalarga teradigan, mana o'choq qozonlarga. Manganlarga. Ha, arkasini terishga buni xuddi mana bunaqa nimasi bor, primoylari bor. Ha, to'rt burchak holadagi nimasi? Agnoporni qishamiz, bu to'rt burchak joylariga teriladi. Bu kunda bu kundagi narxi hozirgi kunda 14 ming so'm donasi aka bularning. 14 ming so'm mana desa ko'rishingiz mumkin. Bu tarafi 4 santimetr menimcha, to'g'rimi aka? Bu tarafi 6 santimetr, 2 santimetr. Bu tarafi 6 santimetr. Uzunligi 25. Aka, bunimizni donasi qanday? 14 ming so'm, ikkovi ham bir xil. Ikkovi ham bir xil, ha? Rangiga nimasiga farq qilmaydi, shakliga. Tushunarli. Ke aka, Aeronni mana bunaqa qizil rangli g'ishti ham bor. Mana ko'pchilik qizil bilan kombinatsiya qilaman deganlari sariq bilan mana shu qizilni tersa bo'ladi. Bu ham Aerondan keladi. Hozirgi kundagi narxi 1600 so'm. 1600 so'm, ha? Shunday aka. Xo'p, aka, mana shu g'ishlarimiz haqida sizga ozgina o'z qisqacha ma'lumot berdik. Endi siz boya so'raganingizdek, ana plitkalarimiz haqida ma'lumot bersak sizga. Dekorativniy, da? Dekorativniy plitkalar aka, buni nafaqat mana shu ichkariga, balki fasad qismlariga tersa juda ham chiroyli baquvvat chiqadi. Bular turlari juda ko'p. Mana bitta mana shu tepadan ko'rsatib o'tsangiz agar. Mana bu tomonga qarab. Keling, mana turlarni mana bu yerdan mana ranglari har xil sizga tushuntirib beraman o'zi turlarni. Buni o'zi 2 xil turi bor aka, 3 xil bo'ldi o'zi bitta yangisi bilan. Bular mana bu tepada 6 qatorimiz 2 varianti. 2 variant. Ha, plitka 2 deymiz, pastda 1 deymiz. 1 bilan 2ning farqi aka, 1ga mana bu bitta katta g'ish bo'ladi, 2-chi qatoriga mana bu mayda g'ishchalar bo'ladi. Ha, 2ga esa faqat katta g'ish, ichiga mayda g'ishchalar bo'lmaydi. Ha, faqat katta g'ishdan bular. Aha. Bularni aka, hozirgi kundagi narxi kvadrati 130 ming so'm. Rangiga farq qilmaydi bular ham. Keyin orasidagi mana bu shofi bo'ladi, zatirkasi, fugasi, fuga deyiladi, zatirka. Bular bir qopi hozirgi kunda 100 ming so'm, 25 kilo 10 kvadrat joyga yetadi. 25 ming. Ha, 25 kilo 10 kvadrat 100 ming so'm turadi. Nimamizni esa, plitkalarimizni esa 1 kvadrati 130 ming. Agar ko'pchilik aytadiki, aka dedi, hamma narsasi o'zingizdan, ish haqqi, ustollar, mana bu kileylari, hamma narsa ichida bo'lsa agar qanchaga tushadi menga 1 kvadrati dedi. Bitgan holati hamma narsani o'zimizdan qilib beramiz. Hozirgi kunda bitgan holati 300 mingdan. 300 mingdan. Ha, 300 ming beradi, faqat uyni egasidan bitta leza bilan bolalarga obed beradi, qolgan hamma narsa o'zimizdan. Aha. Aka, misol bizlarda Rossiyadan ham, misol Amerika, chet davlatlardan ham kuzatishi bor-da. O'zlari misol chetga i usto topish qiynalishi mumkin. Ko'radi, misol mana shunaqa fasonlarni. I sizlarga shunaqa nimalar bormi? Ustolaringiz ham misol o'zlaringizga bor. O'zimizniki bor aka, ustolarimiz bor. 12 viloyat любой joyga yuboraveramiz. Bizlarga o'sha bitta o'sha yerga nimalari bo'lsa agar, o'sha qarindoshlari biron kishi o'sha kalitni berib bizlarga joyini ko'rsatib nima qiladigan bo'lsa, uni ham borib joylariga qilib, hammasini chotib qilib, podkluch topshirib kelamiz fasadlariga. Fasadga aka, buni bitta tomoni, fasadga 75 yil garantiyasi bor buni. 75 yil. 75 yil garantiya, rangi o'zgarmaydi, sifati buzilmaydi. Keyin ko'pchilik yana bitta savol beradi. Endi sizdan oldingi nimalarga ham kelganimizga, kommentariyalarga savollar bo'ldi. Aka, bu masalan yil o'tgandan keyin tushib ketmaydimi degan savollar bo'ladi. Aka, bu birinchisi shikaturkali devolga kafelniklarga yopishtiriladi. Kafelniklarga. Kafelniklarga yopishtirilgandan keyin mana bu atroflari polni fuga bilan, zatirka bilan to'ldirilib chiqadi.
Bunu mana fuga bilan to'ldirib chiqqanda buni nitolka o'zi tushish, balki qo'l bilan uzib bo'lmaysiz. Qo'l bilan uzib bo'lmaydi, ha? Yo'q, juda ham mustahkam baquvvat turadi bu. Zatirkalari to'ldirilgandan keyin. Aka keyin buni mana anaqa o'zini uglav elementlari bor, mana ko'rib tursangiz agar devorlar mana shu atkozlarga qayiladigan joyi bo'lsa agar o'zini uglav elementlari bor, xuddi o'zi natural g'ishtdek chiqadi-da. Aha. Mana bu tomonga keling, men ko'rsataman mana o'zi atkozlari kelganda mana tayyor uglav, tayyor uglavlari. Bularni uglavlarini hozir bir kunda bugungi kundagi narxi tak pagonometri 110 ming turadi. 110 ming. Ha. Buni plitkalarimiz, primoylari mana shu korobkada bo'ladi. Bir korobkada 1 kvadrat. 1 kvadrat. 1 kvadratda 130 ming. Uglavlarimiz mana shu korobkada bo'ladi. Bir pagonometri 110 ming. 110 ming. Aka, bunimiz 6 santimetrlikda. Endi mana bunga sal uzunroqlari bor ekan. Bular reglni format. Aka, hozirgi masalan o'sha 1 yil, 2 yil ichiga Rossiyada, Yevropada mana shunaqa formatlar juda ham o'zi trendda. Ha, trendda turibdi. Shuning uchun bizlar ham hozir shu xuddi shu formatda ishlab chiqarishni boshladik aka. Mana ko'rib tursangiz, uzun-uzun reglni format deyiladi. Mana o'zi ko'rsatishingiz mumkin. Mana bularning ranglari, buni ham har xili bor. Qanaqa ranglardan tanlasa, o'sha ranglardan qilib beramiz. Buni ham aka keyin ko'pchilik savol beradi. Aka, uyni utplit qilib ustidan tersam bo'ladimi dedi. Albatta bo'ladi. Mana ko'rib tursangiz, mana tagida bazalt turibdi buni. Minovatda. Ha, minovatda bazalt deydi. Ustidan serpyanka setka tortib, bitta kafelni klei bilan, ha, kafelni klei bilan terib chiqsa bo'ladi. Bemalol ushlaydi. Issiq ham bo'ladi. Ha, issiq uyni utplit bo'ladi. Keyin mana penaplex dedimi, penaplastmi? Penaplex. Penaplexga ham shunaqa uyni utplit qilib, penaplexni ustidan ham terib chiqsa bo'ladi aka. Bunga ham o'zi shunaqa mana tayyor uglavlari bor, har birta masalan tanlangan plitkani o'zini uglavlari, o'zini rangiga o'zini uglavlari bo'ladi. Bular ham hammasi mana shu korobkada akkuratni bo'ladi. Mana bu primoylarimiz bir korobkasiga 1 kvadrat, uglavlarimiz bir korobkasiga 1 pagonometr bo'ladi. Telegram nimalaringiz bor, ha? Instagram. Ha, nomerni siz agar pastga yozib qo'ysangiz agar nomerimiz. Pastga bo'ladi, pastga nomerlar. Pastga shu chiqarib qo'ysangiz agar shu nomerimizga Telegram WhatsAppimiz bor aka. Bu Telegram WhatsAppimizga masalan shu chatdan bo'lsalar agar shu nomerga bemalol yozsalar, agar SMS yozsalar, bizlar yana katalogda tashlab beramiz. Qolgan masalan savol javoblar masalan chatda bo'lsalar shu Telegram orqali WhatsApp orqali gaplashsak bo'ladi. Qanaqa rangdagi, qanaqa fasondagi siz shu tashlagan kataloglarga qarab siz tanlab olishingiz mumkin. Xo'p, aka keyin yana mana bu gazobloklarimiz bilan mana bu eshikchalarimiz haqida sizga ma'lumot beray. Qarang, gazobloklarimiz o'zimiz ishlab chiqaramiz, zavodimiz shu aeroportning oldiga. Hozirgi kundagi narxi aka 500 ming bo'lyapti kubasi. Kubgaz. Do'stlar, ahamiyat beringlar, bular gazoblok deyaptilar, penablok emas bu. Yo gipsablok emas, mana u ishlasa ham вообще udi rossiyskiy ekan, rossiyskiyda. Ha, ko'pchilik aka donaga necha pul tushadi dedi. Hozir donaga razmeri bilan tushuntirib o'taman aka. Qarang, o'nligimiz bor peregorodka uchun. O'nga 300 olmuş. Bir donasi hozirgi kunda 9000 so'm. 9000 so'm. 15 ga 300 olmuş bu ham peregorodka uchun. Hozirgi kunda narxi 13500 so'm. 13500 so'm. 20 ga 300 olmuş. Hozirgi kunda narximiz 18000 so'm. Keyin 300 ga 300 olmuşimiz bor, 28000 so'm donasi. Bularni ham dastavkasi alohida aka. Shuna. Uy quraman deganlar o'zi tushunadi mana 20 ga 300 olmuş eng standart razmer uy ko'tarishga uy qurishga juda ham mustahkam baquvvat narsa shu gazoblok hisoblanadi. Issiq sovuqni ham yaxshi ushlaydi. Shu blokdan misol nima qilsa, oldi tarafiga abisovka g'ishtlardan terib, orqa tarafiga mana shu xuddi shunday. Shundan terib. Juda ham baquvvat mustahkam bo'ladi, ha. Keyin aka, mana bu eshikchalarimiz haqida yana ma'lumot beraman sizga. Qarang, eshikchalarimiz bu bizlar asosan letni kuxni ham yasab beramiz. Brigadalarimiz juda ko'p. Ha, Samarqand shahri, Samarqand viloyatiga, boshqa viloyatlardan bo'lsa ham kelishib borib ishlarni qilib beramiz. Bu letni kuxlarimiz eshikchalari bo'ladi. Aka, mangal letni kuxniga qozonlar tagiga qo'yadigan. Bular komplektga kiradi. Aka, komplektiga xo'p, mana bu eshikchalarimiz tagida mana bu pardon bo'ladi va kul oladigan. Ha, kul oladigan. I mana bunaqa setkasi bo'ladi. Uchta narsa. Bugungi kundagi narxi aka bularni mana bu birinchi qarib turgan komplektimiz donasi bir komplektda $220. Xo'p, mana bunaqa sariq bilan bezalgan komplektimiz komplektda $240, mana bu nerjavika bilan qilinganimiz $270. $270. Aka, bular oynalari chisti kalyonni 1.5 ming gradusga chidab beradi issiqlikka. Keyin bunaqa asbestli lentalari ham bor. Bular chisti zavodskoy original narsalar aka. Mana eshikchalarni bundan yopsangiz agar o'z mana ruchkachalar bilan juda ham maqvat mustahkam yopiladi, ham juda ham chiroyli turadi. Kafel granit bilan qilgan nimalar, o'sha yozgi oshxonalarni qilsa agar mana shu eshikchalar o'rnatsa juda ham chiroyli chiqadi. Chiroyli chiqadi. Hamma mustahkam baquvvat aka. Videoga ham o'zlaring baho berib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldirishlaring mumkin do'stlar.
Muin aka kattaga rahmat bergan ma'lumot uchun. Muin aka nomerlari pastga bo'ladi. Bemalol telefon qilib batafsil ma'lumotni olishlaring mumkin. Do'stlar, video yoqgan bo'lsa, bitta like bosib, mana shuni Abisovga g'ishlarni qidiraman, uy ko'taraman degan qom qandoshlaringizga obязательно подлесаток басын bosib jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'ling.